Xudoyim ey, mehmonlarning yonida bizni izza qildingiz-ku. Kenagi, oq ko'ylagimni dazmol qilmabsiz-ku. Bir kun avval o'zing tayyorlab qo'ysang bo'lmaydimi? Uxlab qopman. Ey qiz, reja bilan ish qilgin. Ha, bunaqada borgan joyingda bizni uyaltirasan-ku. Nargiza? Nargiz, kiyimlarim tayyormi? Hali ham yotibsanmi? Orom olib uxlab yotibdi xotinchang. Oy Nargiz. Uyimiz portlasa ham eshitmas ekanlar. Iya, napasingni shamol uchirsin. Niyatingni yaxshi qil. Uyimiz portlasa qayerda yashaysan? Vahima qilmang, oddiy gap-ku. O'ylagin-da keyin so'ylagin. Ha, tursin. Nargiz, tur deyapman. Ishga kech qolyapman. Nargiz? Iya, turdilar-ku Malika Turandot. Tinchlikmi? Qulog'iga naushnik tiqib qo'yibdi.